Biz siz bilan birga bo'la olmaymiz. Nega endi? Biz shu paytgacha birga bo'lib keldik. Bir-birimizdan ajralishimiz mumkin emas axir. Qurtoy, iltimos tashlab ketma. Iltimos, kechiring. Axir ketdi bu Qurtoy. Viski bor. Bizni hech kim hech qachon ajrata olmaydi. Sho'rva dringchi. Dunyodagi eng zo'r aroqsiz. Biz bir-birimizga juda mosmiz, konyak aka. Tashlab ketmaysanmi mani? Yana siqilib o'tiribsizmi? Qurtoyni hali ham unuta olmayapman. U bilan boshqacha edi. Hech qaysi qurt sirni palochka deb bo'la olmaydi. Ishoning. Bu ajoyib-ku, to'g'rimi? Pivabek va Suxarik xonlarning nikoh to'ylari. Сколько бы я не просил, но ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклам бегал за Sen endi menga kerak emassan. Ket, yo'qol. голосок. Я бы упал, сделав последний вздох. И звезды мимо меня. O'zingni qo'lga ol. Uni unutishing kerak. Axir Perival to'la qurt bo'lsa, tanla o'shalardan bittasini. Ko'pirib o'tirmasdan. Menga undan boshqasi kerak emas. Фотография твоя, горят воспоминания. Iya, Qurtoy. Senga nima bo'ldi? Kim seni bu ahvolga soldi? U meni aldagan ekan. U men bilan faqat shimib tashlab ketish uchun gaplashgan ekan. Tushum ekan. Bo'ldi. Ichkilikni tashlayman. La'nat suvni.